Vay dedesi indi nima qilaman? Sharmanda bo'ldik. Bu isnot dedesi, isnot. Ey, o'zingni bos. Mamda o'tir, aqlingni yig'ib ol. Qanday xotirjam o'tiribsiz, dedesi? Ha, buni qanday xotirjam qabul qilish mumkin? Ha? Ey, qalish narsa aniq emas-ku. Nimaga vaqtma qilaverasan? O'zim kirib ko'rdim. Sharmandani. Qorni do'payib qopdi-ku. Ey, bo'ldi dedim. Men senga aytdim-ku, olib kelmaylik dedim. Bo'lmasam qaytib olib ketaman deganda nega ko'nmading? Endi ko'nib bo'pman. Endi buni hammasini aniqlashtiraman. Agar bola Nodirdan bo'ladigan bo'lsa, muammo yo'q. O'rtada nikoh bor. Agar unday bo'lmasa, o'zidan ko'rsin. Urug' aymog'ini hammasini sharmandasini chiqaraman. Uchira o'zingni. Sen kimni sharmanda qilmoqchisan, mol? Ularning avlodi meni ham avlodim-ku. Bilaman. Ular sharmanda bo'lsa, senga ta'sir qilmasligi mumkin. Chunki senda or nomus yo'q. Xudodan ham qo'rqmaysan. Shunaqa deng. Menga or nomusini gapirmang. Ana, ichkarida yotgan akangizni sharmanda qizidan, keliningizdan so'rang. Agar o'sha nomusli bo'lganda shunday bo'larmidi, a? Hammasini hisobini so'rayman. Tagiga yetaman. Ey, shoshma. Vahima qilma, hozir mazam qochib qoladi. Yuragim yomon bo'lib qoladi. Hali bolani kimdan ekanligini bilmaymiz-u. Nima? Kimdanligini bilmaymiz? Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Hali bu qiz boshqasi bilan ham yashaganmi? Ey, men bunaqa demoqchi emas edim. Yo'q. Bu yerda bir gap bor. Voy shurim. Voy shurim. Bu isnodni qanday qilib ko'tarib yuraman? Voy bechora sho'r peshona o'g'lim. Hali bu qiz boshqasi gap tekkanmidi? A? Sharmanda, uyatsiz. Ana, ana endi hammangni tinch qo'ymayman. O, menga qara, iflos. Iflos. Ovozingni o'chirasanmi yo'qmi? Chekagim tinadimi seni o'zing yo'qmi? O'zing kimsan-u, kimni iflos deyapsan? Qanjiq. O'ldiraman seni. O'ldir. Keling, o'zi hozir shu yerda o'ldir. Bu kunni ko'rganimdan ko'ra o'lganim yaxshi edi. Voy dadasi. Voy dadasi. Voy, sizdan ajralib qolaman mumkin dadasi. Meni qo'rqitmay dadasi. Aytdim, bu kelinni qadami shum keldi deb. Shum qadam bu. Palakat bu. O'chir ovozingni dedim. Bor dorimni olib kel. Hozir. Hozir olib kelaman, hozir. Ey xudo. Voy dadasi, keldingizmi? Hozir ovqat suzaman. O'tir. Ha, nima bo'ldi? Ukamnikidan kelyapman. Xo'sh, tinchlikmi? Qizingni mazasi qochibdi. A, nima? Nima qipti? Anu Zahar Muhayyo qizimga biror narsa qipdimi, a dadasi? Ayting, a, gapiring. Voy, men sizga aytgandim-a. Qizim hali uni gapini ko'tara olmaydi degan edim. Ko'yni yarim degan edim. Ko'rdingizmi? Endi nima bo'ladi? O'chir, o'chir. Bechora qizim. Qizing homilador bo'lib qopti. Nima? Homilador? To'g'ri eshitdimmi? Voy. Dadasi, buni nimasi yomon? A, yaxshi-ku. Biz nevarali bo'lamiz. Bolani sog'lig'ida yoki parida bir muammo bormi? A? Dadasi, gapiring. Ey. Sen namuncha kalta fahmsan-a?
Bu nimasi yaxshi? U hali zakistan o'tmagan bo'lsa. Eri yaqinda ustaloq qo'ygan bo'lsa. Nima degan odam bo'ldi ganda? Nima degan? Shu bizga yarashadimi? Nega menga aytmagandek? Dadasi, bilganimda yashirarmidim? Men bilmagandim, xudo bor. Shifokorlar aytdi, homilasi 3 oylik ekan qizingda. Voy, men o'lay. 3 oylik. Ertaga o'zingni qo'lga olib, ukamnikiga borasan. Ana mol kelin bilan gaplashasan. Bilasana, uni og'zi shaloq. Ertaga butun mahallaga bizni yomonotlik qilib, g'ibat qilishdan ham tap tortmaydi. Tushundingmi? Ha, tushundim. Hammasini aql bilan o'zing bosti-bosti qilgin. Qizing hech qayoqqa chiqmasin, hech kim bilan gaplashmasin. Men Nodir bilan gaplashaman. Sen buni hal qil. Muhayyo bo'yiniga olmasa, uni uyga olib kel. Bo'lmasa, o'zing uni unga tayinlab topshir. Hammasi endi izga tushyapti deganda bu nima ko'rgiligi? Shu ham bormidi boshimizda. Hamma joyni yaxshilab tekshirlaring. Men aytgan joylarni hammasini tekshirlaring. Biron o'zgarish bo'lsa, menga xabar berlaring. Xo'p. Men o'ylagan joylarda yo'q ekan. Qayerda bo'lishi mumkin? Buni mendan so'rayapsanmi? Qayerdaligini bilsam yordam so'rarmidim. Men qayerda demadim. Qayerda bo'lishi mumkin dedim. O'tir, tinchlan olgin. Boshim aylanib ketdi. Buni o'sha Maras Daviddan boshqa hech kim qilmaydi. Aytgancha Dima qayerda? Dima Moskvaga ketganiga bir hafta bo'ldi. Telefonni unutib qoldiribdi. Moskvaga? Unga Moskvada nima bor? Tushunmadim. Sen unga buyruq beryapsanmi? U san bilan ishlamayotganiga ancha bo'ldi shekilli. Sen o'zingga kelvol. U senga hisob bermaydi. Hozir miyam joyda emas. O'zimda emasman. Anton, o'tinaman, menga yordam ber. Uni birgalikda topaylik. Bo'lmasa kech bo'ladi, uni o'ldirib qo'yishadi axir. O'zi endigini yurtiga qaytib ketayotgandi bechora. Nima? Uyiga qaytayotganmidi? Ha, aytgandim-ku senga aeroportga ketayotgandik deb. Bechoraning oyisini mazasi yo'q. Buni ustiga otasi ham avtohalokatga uchrabdi. Voy bechora baxti qaro. Hech omadi kelmadi-da. Ko'ryapsan-ku, bunaqa muhojirlikning hech yuk oson emas. Uzr. Hozir qo'yaraman. Hozir qo'yaraman dedim. Sen xavotir olma. Men qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Uni topamiz. Bu ishni Daviddan boshqa hech kim qila olmaydi. Menga erisha olmagach nima qilardi? Undan alamini oladi-da. Iltimos yordam ber. Menda ham qolib ketmaydi. Va'da beraman. Qancha pul desang yordam qilaman. Albatta. Endi o'zingni bas. O'zingni qo'lga ol. Seni taniy olmayman. Muhabbat shunchalik o'zgartirdimi? Sen axir qat'iyatli, bir sovuqqon ayol eding-ku. Bilasanmi? O'zingni bunaqa yo'qotib qo'ysang, atrofingdagilar paytdan foydalanish mumkin. Vaziyatdan foydalanib seni sindirishadi. Bo'ldi, tinchlan. Men borib David bilan gaplashaman. Agar u olib ketgan bo'lsa, hammasini yo'lini topamiz. Vohima qilganing bilan topilib qolmaydi.
Bilasan mı? Birga xotirjam o'ylab ish qilamiz. Men umr bo'yi yolg'iz yashadim. Hech kimim bo'lmagan. Anton. Men umrimda ilk marotaba sardordek oliy janob, ko'ngli toza insonni ko'rib qattiq sevib qolgandim. To'g'ri tushunma, o'zimni o'ylaganim yo'q. Men shunchaki uni o'ylab yurtiga jo'natib yubormoqchi edim. Muhabbat shunaqa narsa ekanki, sevgan insoningni faqat baxtli ko'rishni xohlar ekansan, qay tarzda bo'lsa ham. Mayli, men bilan birga bo'lmasin, lekin baxtli, halovatli bo'lsin degandim. Bilasanmi? Seni tushunaman. Balki militsiyaga xabar berarmiz. Esing edingmi? Shu vaqtgacha qancha o'yin bo'ldi? Biror marta xitlarni aralashtirganmiz ko'rganmisan? Bu xato. Shoshilma. Vaziyatni to'g'ri baholaylik. Balki gumoning to'g'ridir. Uni David olgandir. Borib gaplashay. U nima xohlayapti? Maqsadini bilaylik. Mayli, faqat shoshil, iltimos. Agar sardorga biror gap bo'ladigan bo'lsa, unda men yasholmayman. Albatta, hoziroq boraman. Bo'la qol, Anton. Rahmat senga. Sen xotiraman. Katta rahmat. Albatta, hammasi sen uchun. Keldin mi? Namuncha hayallab ketding? Qorni chiqib ketdi-yu. Ma. Ne bo'ldi? Ishingdan javob oldingmi? Ha, bu yo'q, hal bo'lgan. O'zingda hech qanday yangilik yo'qmi? Yo'q, hali yangilik yo'q. Xodimlar ham shu yerda. Ha, bu voqea uzoqqa cho'zilmasligi kerak. Bu ayol baribir uydan chiqadi. Yoki uning yoniga kimdir kelish kerak. Asosiysi birorni o'ldirib qo'ymagan bo'lsa bo'ldi. Shu ishni boshqa yo'l bilan hal qilish kerak edi-da. Gap inson hayot haqida ketyapti. Bu yo'ldan ketib harakat qilgunimizcha kech bo'lmasa bo'ldi, Jasur. Vahima qilma. Nima, hammasiga biz aybdormizmi? Singlimning hayotini barbod qilishini men aytganman bunga? Mani bunga nima aloqam bor? Rossiyada bo'lgan bo'lsam. O'zida ham ayb ko'p. Mana endi jabrini tortyapti. Bu gaping ham to'g'ri. Lekin nima bo'lganda ham men guvohman. Uchun dildan tavba qilgan. Nima ham qila olardik? Qabul qilamiz. Mayli, kutamiz. Bo'pti, sen orqa o'rindiqqa o'tib dam olib olgin, men o'zim qarab turaman. Hech bo'lmasa ovqatimni yeb olay, qornim ochib ketdi. Ha, bemalol ol. Yoqimli ishtaha. Ha, rahmat. Hammasini tushuntirdingmi? Sen 100 marta ichish kerakmi? Hozir keladi. Nega o'zing bilan olib kelmading, tushunmadim. Sen bir narsani tushun. Birinchidan, men u bilan hamtovoq emasman. Ikkinchidan, men uni oldiga boradigan ahmoq emasman. Qo'ng'iroq qildim, keladi. Sen oldin o'zingni bosib ol. Yana necha marta qaytaray? Hozir jizzakilik qilib, hamma narsani barbod qilish mumkin. Avval hamma narsani bilaylik. Balki uni ham xabari yo'qdir. Bunaqa vaziyatda mendan xotirjamlik so'rama. Ana, keldi. Yelena, yaxshimisan, jonginam? Men ofisinga borgandim. Anton, nega Yelenani uyda demading? Odam ovora qilib. Shu ahvolda ishga bora olmasligimga farosating yetmadimi? Ahvolingga nima qipti? Hammasini sezib bilib turibsan, o'zingni go'llikka solma. Sardor qayerda? Sardor? Ha, Sardor, qayerda u?
Mana xabarim yo'q sevgilingda. Nima men uni qo'rqitsamanmi? Men bilan o'yin qilma, David. Menga qara. Boshqa asabim dosh bermaydi. Bunga chidab o'tirish niyatim yo'q. Yig'ishtir bu o'yiningni. Shundaymi, yig'ishtir. Xo'p, nima demoqchisan? Uni sen o'g'irladingmi? Nimaga indamaysan, Sardor qo'lingdami? Xo'p, menda bo'lsa nima qilarding? Masalanda? Nima qilardim? Shunchalik qiziqib ketyapsanmi? Hammasi oddiy. Bizda qonun bor. Militsiyaga boramanda yozib beraman. Hammasi hal. Nag'otki. Juda qo'rqitib yubording-ku. Menga qara, qonun hammasini hal qiladi. Qanaqa qonun? Qonun meni qo'lga olib, bir hafta dam berib, keyin rahmat aytib qo'yibdi-ku. Bilasan-ku qayerdan qanaqa ish bilan chiqib kelganimni. Nahotki meni qo'rqadi deb o'ylasang. Lekin senga taklifim bor. Shunaqami? Ana endi haqiqatga o'tyapsan, gapir. To'g'ri sezibsan. Sardor menda. Lekin uni hayoti sandan juda katta qurbonlik talab qiladi. Xo'p desang, sevgiling yana qaytadi. Yo'q desang, o'zing bilasan. Gapir. Gapir. Eh, Yelena, Yelena. Menga turmushga chiqasan. Nima? Senga ikki dunyoda ham turmushga chiqmayman. Sen buni yaxshi bilasan. Menga qara. Seni ko'rgani ko'zim yo'q, bildingmi? Itvacha. Qo'lingdan kelganini qil, bildingmi? Hech narsaga erisha olmaysan. Odam yollab o'g'irlatish hammani qo'ldan keladi. Aslida bu ishni menga erisha olmaganing uchun qilding. Xotinchalish, iflos. Yo'qol, chiqib ket uyimdan. Chiqib ket, yo'qol dedim senga. Bo'ldi. Tilim borda vaysa urasanmi? Ha, bilaman, meni yoqtirmaysan. Ha. Men seni yomon ko'raman. Hattoki ko'rgani ko'zim yo'q. Qachon tushunib yetasan shuni? Yo'qol, ko'zimga ko'rinma dedim senga. Yelena. Agar Sardor kerak bo'ladigan bo'lsa, sen hamma biznesingni mana nomimga o'tkazasan. O'shanda sevgilingni qaytarib olishing mumkin. Bo'lmasa uni hech kim topa olmaydigan joyga ertaga militsiya bilan kelsang ham topa olmaysan. Yaxshi. Men o'ylab ko'raman. Endi bo'lsa chiqib ket dedim. O'yla. Mana shunaqangi Yelenani men sevaman. Tur, yo'qol, chiqib ket. Ay, скажи мне, хохлушка, почему ж ты меня не любишь? Uni aytganini qilmasak bo'lmaydi shekilli. Shartini o'ylab ko'rarsan. Sen o'ylagan shalay anoy emasman. Hammasini yozib oldim. Yo'g'e. Boplovsan. Ana endi. Ashyoy dalilam bor. Bilasanmi, faqat uni politsiyaga topshirishga shoshilma. Sen bu yozuvni berganing bilan Sardor yo'qotishing mumkin. Keyin o'zing ham bilasan. Sen ham guvohsan. David ishdan quruq chiqishga o'tsa, bir marta qamoqdan chiqib kelganini ko'rding. Shunchun o'ylab ish qilaylik. Ha. To'g'ri aytasan. Mayli, men bora qolay. Ishlarim ko'p. Xudoyi, o'zi kechagina qizingizni jo'natib yuborgandingiz. Darrov sog'inib qoldingizmi?
Tinchlik mi? Ha, tinchlik. Kecha dadasidan yangilikni eshitdim. Shunga xabarogani keldim. Ha. Juda zo'r yangilik bo'ldi. Ha, bu yaxshi-ku. Ha, bu baxt-ku. Hammangiz vahimachisizlarda. Qizingizga o'zim yaxshi qarayapman. Kelinim o'z vaqtida damini ham olyapti. O'z vaqtida ishini ham qilyapti. Ishonmasangiz o'zidan so'rab ko'ring. Ha, yo'q. Lekin endi baribir xavotir olaman-da, ofsin. Voy. Nega xavotir olasiz? Men qizingizni kelinimni biror narsa qilib qo'yamanmi? Kelin olib, endi rohatini ko'raman deganda men nima ham qilardim? Voy, men uni turtkilaydi, og'ir gapiradi deb o'yladingizmi? O'g'limni ayoliga ya. Voy. Meni insonsiz deb o'yladingizmi? Endi ofsin, kelganimdan yana bir maqsad. Shu yerdagi gap shu yerda qolsin. Yaqin qarindoshmiz. Bu gap tashqariga chiqsa, ikki oila shaniga yaxshi gap bo'lmaydi. Shuning uchun o'ylab ish qilaylik. Voy, hamma eshitsa eshitaversin. Nima qildi? O'zini nikohidagi halol xotini bo'lsa. Xo'p, nima muammo? Ertaga Rossiyadan kelgach, to'y qilib beraveramiz-da. Hech xavotir olmang. Ana, qizingiz ham keldi. Assalomu alaykum. Ko'rib turibsiz, odatdagidek ishlanib qilib yuribdilar. Ko'rdingizmi? Oddik jinglab yuribdilar. Yaxshi, rahmat oyijon. Siz bo'lsangiz vahima qilyapsiz. Kelin poshsha, oyingiz kelib qopdilar. Bir ovqatga harakatingizni boshlang, xo'pmi? Bir chiroyli qo'lingizdan ovqat yeyiliga. Haligi yo'q, quda, avora bo'lmanglar. Boshqa safar. Xudo xolasi. O'zingiz bilasiz. Xotirjam bo'laveringlar. Qizingizni ko'rdingiz. Mayli. Endi menga ruxsat. Xo'p, turay. Mayli. Bitta duo qiling. Sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Alloh shukursiz, quda. Xo'p. Mayli, men boray. Xo'p. Quda, yaxshi boring. Hali shoshmay turlaring. Hammalaring buni hisobini berasanlar. Qizim, Laylo, hoyi. Dadangga ovqat tayyorlashimiz kerak edi. Uyda bozorlik qolmagan-ku, nima qilamiz? Voy, bilmasam. Ha, qizim, Xolida xolaynikiga chiqib kela qolgin, maylimi? Xo'p, masalliqmi, pulmi olib chiqib turgin. Xo'p, Sardor pul jo'nataman deganda hali ham jo'natmadi. Xolangacha yaxshilab tushuntirgin. Akam pul jo'natishlari bilan olib chiqib beraman degan, xo'pmi? Xo'p, endi bilmadim, uni ham bolalari bor, bola chaqasi, eri, ro'zg'ori bor. Bo'la qol, qizim. Dadangga ovqat tayyorlashimiz kerak. Xolaynikiga chiqqinda vaziyatni yaxshilab tushuntirgin, xo'pmi qizim? Voy, dadam o'zlari kelyaptilar. Voy. Kim bor ey? Kutib olmaysanlarmi? Voy, dadasi. Voy. Voy. Ha, hayron bo'lyapsan. Assalomu alaykum, dada. Bo'ladi, bo'lyapdingmi? Yaxshi keldingizmi? Ha, qizim, yaxshimisizlar? Voy, nega unaqa deysiz? Nega keldingiz? Hali davolanishingiz kerak edi-ku, dadasi. Ha, meni yo'qligimga ko'nikib, rohat qilayotdilaringmi? Bu nima deganingiz? Sizni o'ylab aytyapmiz. Ha, meni o'ylaganmish. Keling, dadasi, o'ting. Ha. Sekin, sekin. O'tiring. Oy, ehtiyot bo'ling. Hazillashayapman, xotiraman. Xarajat bo'lmasin dedim. U yerda yotaversam, do'xtirlaringa pul yetkazdir bo'ladimi? Shuncha pulni berib yuborib, keyin uyimni sotamanmi? Undan ko'ra uyda o'tirib, ana yarimtani. Voy, dadasi. Achiq-achiq choy deyapman.
Ondan sonra uyumda çay içeyip davana gelme yaşkı. Vay ilahim insaf birgen rast bulsun dedesi. Hayat sürüne ki anası. Hani bu kızımızı düzeltişimiz gerek. Sardar'da üyletirişimiz gerek. Buna kadar yürüyüşümde yerdeki kızımızı soğuz keptirse. Ulan baktığını tosup başı istemeyim ben. Vay dedesi buldu. Kuvvet iskitedi kub gepirmeyin. Hop hop. Demolşiz gerek hali. Çarpayın abge. Hazır. Bulaka kızım. Nima buldu? Akangni xabardor qilishibdimi? Ha, ularning xabarlari bor ekan. Yaxshi-ku. Bo'ldi, xavotirga o'rin yo'q. O'sha bilonni ko'rgani ko'zim yo'q. Shuncha ish qilgan odamda hamma narsani kutish mumkin. Balkim o'zi qochib ketgandir. Yo'q, unday emas. Ishon. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Jiyaning yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Salom aytib qo'y. Ovqating bormi? Ha, bor. Suzim aka? Ha, suza qol. Sen oturup sen oturup dur. Makimi marmaştırıp çıkay. Hop. Hop. Sabine, yakşı mısınız? Rahmat, yakşı. Jiyaniz yakşı mı? Yakşı. Siz de mi haberiniz var mı? Ha, Bilal beni dostum. Ben o adamı yakşı düşünmedim. Nege yok? Belki mi kaçıp gitkendir? Ne doğru öyleyemsiz. Uni qiniyati yo'q edi. Uni majbur qilishgan. Siz xavotir olmang. Bilalni topamiz. Men uchun siqilayotganim yo'q. Dugonam shaxsanam baxtli bo'lsa bo'ldi. To'g'ri. Hali hamma baxtli bo'ladi, singlim. Aytganingiz kelsin. Voydat, voydat. Voydat. Sarvinoz! Onasi! Ha dedesi, tinçliği mi? Ke. Oyan, başı var. Oy. Yamak çi yaptı. Oy. Bana şu yerim. Pasra. İçgarı rol. Bir ağı gips kuk, kanak kaşı. Birini akıldı akırı. Oy. Tara mı, çöp mü, biraz hazır, apke. Hazır. Oy, hazır da, apkeleme, hazır. Yamak çi yaptı da. Buldu, buldu, otur. Ötü gitti, ah. Oy dedesi, yey. Avukat bu kadar kıldılar mı? Yok, hala kımadı. Şu uyda bozorlik komaptı. Leyla'nı halasınıkıya çıkardım. Az yine optursa pul. Sardor ki yenden köyün uzularımız, karzımızdan. Neyle ben ameliyat duruyorlar. Tüzeli olay uzun işe çıkıp gidemem. Oy. Buna hayatı canım getirip gitti uzun ya. Rast yani alemlerimiz kazı aldım da bir. Oy dedesi uzun aile neysizden. Şu yakşı bulardı şu şeytanın suyunu taşısıyız. Boldu. Hadi bir tek yaptı kadar örmekin. Oşa taşlayan içmeyi dürgelerin içine mi? Dedesi. Cakılı kılıp içeme. Hadi kadar örmesen uzun taşıma şunu. İndemezsen. Maylı dedesi buptu. Çündüm. İş izgi kaytasız mı dedesi? Bilmedim. Kaytar olsa bora mende. Bu masa başka işlerden kop. Hani oğlun kesin. Yine o ilaç kuramız. Oy. Dedesi. Oğlun yemez. Oğlumuz değil. Siz yem oğluyuz ko. O giymez ki ahırsız ki. Hop. Yine cevraş başlama. Hullas kese. Bu yağını ozu halkıladı. Toyga hareket kıladı. Bizge hem karışadı. Bir arcada kara olayım mı? Bir iş tapılıp olsa oturup işleri öğrenmende. Ha, buladı dedesi. Buladı kuda hullası. O yağızım hali yakışı bulup gitedi. Buldu, bar. Kızın ki gemi olsa o katke karaylar. Maylı, hop. Tezleştir. Hop, hazır. David, muamma bor. Gapir. Anu Yelena, ovozingni yozibdi. Tovba. Bu qizga tushunish qiyinda. Ovozimni yoza oladim. Videoga oladi. Nima xohlayapti u kalta fahimmanda? Nimaga erishmoqchi? U senga qarshi dalil-ku? Bo'lmasa yo'qot uni. Yelenanimi? Esingni yediymi? Uni nega yo'qotasan? Ovozni yo'qot, diktofonni yo'qot. Noto'g'ri tushunmayman.
Bo'pti, borur. Ha, yana bir gap. Eshitaman. Ha. Kecha Sardor Yelena bilan aeroportga ketayotgan ekan. Yo'g'i. Sal shoshibmiz-da. Menga qara. Senga jiddiy gapiryapman. Hamayli. Borishingni qil. Ha, biram sovuq qonsanda. Sen roz gapirganingni ham, jiddiyligingni ham bilib bo'lmaydi. Boraqo. Ha, onası? Oy. Bu kelin aldım deyip, ertelepten keşkeci televizör koruyup yatıpsan mı? Oy, tuğba kıldım. Assalamu aleyküm, oturayım. Hazır yine oturdum onu, ne ona kadıysız? Yaş geldiniz mi? Ne mi, kip geçti mi? He, gelişti. İşkı bir yana bir ara işgal çıkarmadı mı? Oy, ne mi çıkarırken ben? Hamasını yatak bile çüntürdüm, buldu. Hartigür. Bir sefer sabrın çıdap cancal çıkarmam sana. Cekese çıkıyor usta sizde. Avukat ismi? Kelin? Parizade? Şu yerde misiniz? Assalamu aleyküm dedeciğim. Ve aleyküm assalam. Avukat izni süzeyim. Ne müce bakırsan sal yumuşara yapır. Vay. Ne mana qattiq gapiryapman? Ha, ovqat olib keling dedim. Ha, bo'ldi, bo'pti. Ish, gapirgani ham qo'ymaysiz, ha? Ey, tushunsin-chi, hozir sal ko'ngli o'ksik. Azgina muloyimroq bo'lib mehr berib tur. Ha, bo'pti. Bo'pti. Sen chiqib tur, onasi men kelin bilan gaplashib olay. Nimaga? Bor chiq dedim senga. Hop. Oldimda gapirsiz bo'lmaydimi? Bor chiqib tur dedim. Mayli. Qizim. Pari. Labay dedijon. Ki mamda oturça. Lepey dedi can. Kızım, ben hammasını düşünüp durum ben. Sen sıkılma gün. Hammasi yakşı boladı. Şimdi üyünge yuvarma gönüm. Hazır bu halatinde barsan yaraşmaydı. Nadir kesin. O şende Xudo xolisa hammasi o'z iziga tushib ketadi. Rahmat sizga. Mayli. Sen hech ham siqilmagin. Men har doim yoningdaman, tushundingmi? Ha, endi peshonada borish ekan-da. Seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Keyin sen qizim oyijoningdan hadib xafa bo'lurmagin, xo'pmi? Sal qattiq qo'l bo'lgan bilan o'zi ko'ngli toza. Senga hech qanaqa yomonligi yo'q, xo'pmi? Xo'p. Endi bu yer seni ham uying. Xo'pmi? Nima kamchilik bo'lsa menga aytaver. O'zim hammasini hal qilaman. Rahmat. Mayli, bora qol. Ha, ota bola. Sirlashib oldinglarmi? Ha, hammasini eshitib bo'lsa, endi sirligi qoldimi? Ha, sizga faqat gap bo'lsa. Qizim,
Ob kelyo qatingizni. Voy aylanib keting.